bismillahi rohmanir rohim qur'on va namozni tushunishning eng oson yo'li uch daqiqalik darslarimiz davom etadi o'n birinchi bi darsimizni boshlaymiz bu darsimizda arab grammatikasi hamda o'nta dialogni o'rganamiz birinchi darsdan bugungacha qur'onda salkam o'n to'rt ming marta keladigan o'ttiz sakkizta so'zni o'rgandik bilasiz arab tilidagi so'zlar uch turga bo'linadi ular yo ism ya'ni ot yo fe'l yoki harf bo'ladi ism yoki fe'l bo'lmagan har qanday so'z yuklama bo'ladi masalan li yoki la uchun min dan ala da yoki ustida an qayski, inna albatta bataqiq va hokazo keling li yoki la qo'shimchasidan boshlaylik bunga eng zo'r misol alhamdulillah barcha maqtovlar allohgadir endi li yoki la qo'shimchasini olmoshlarga bog'laymiz lahu u bolaga lahum u bolalarga laha u qizga endi qo'limiz bilan ko'rsatib takrorlab ko'raylik lahu u bolaga lahum u bolalarga laha u qizga endi men bilan birga qo'l harakatlari bilan takrorlab ko'raylik lahu lahum laha lahu lahum laha mashaalloh endi dialoglarga o'tishdan oldin yana bir qo'shimchani o'rganaylik a harfi m degan so'roq qo'shimchasini bildiradi masalan aha za u shundaymi degani bo'ladi misol uchun men bir o'rtog'imning kitobini topib oldim nima deb so'rayman bu unikimi deyman aha za lahu shunda javob qanday bo'ladi nam haza lahu ha bu uniki deyishadi endi shu harfni qatnashtirib savollar berib ko'raylik aha za lahum nam haza lahum aha za laha nam haza laha endi savollarga arabcha javob beraylikchi ahaza lahu nam haza lahu ahaza lahum nam haza lahum aha laha nam hazilaha endi seniki va meniki deyishni o'rganaylik laka seniki degani li meniki degani lakum sizlarniki degani lana bizlarniki degani qani savollarga javob berib ko'ringchi laka seniki li meniki lakum sizlarniki lana bizlarniki endi arab tilida qo'limiz bilan ko'rsatib takrorlaymiz laka li laka li lakum lana lakum lana endi shu so'zlarni ishlatib savol javob qilamiz ahaza laka bu senikimi naham hazali ha bu meniki aha za lakum bu sizlarnikimi naham ha za یعنی برمرته احاذا لکه نه هم حاذا لی. احاذا لکم نه ماشاالله. حاذا لنه. ما شاالله. شبلا درس مستقه السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.